Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugungi videorolikimiz Equinox 2022 yil egalaridan sotiladi yurtdoshlar. Kraskasi rodnoy, 2 lik turbo mashin. Oxirgi pozitsiyasi tumanka zavodskoy bo'lmaydi, tumanka qo'yilgan yurtdoshlar, alohida qo'yiladi. Zakonin tumanka originaldan qo'yilgan. Kraska rodnoy, benzinli mashin. Balon 19 lik. Salon qismini ko'ramiz. Probegi 26.269 kilometr yurttaşlar. Taptaza olup tuttu maşin. Şerde maşini, ürgen şerde yürgen maşin. Zadni poweratniyan tuttu karanla. Bundan bu zavaskoy bomidi. Bu ham alakada koyulgan yurttaşlar. Yap yangi maşin. Avduv, podogrev, hammaski bomunda. İkkilamchi kredit pa, yurtdoshlar. Agar savollar bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga uraverasiz. Telefon nomerlarini ham aytib o'tamiz. 97lik 528 07 70. Konkret maşin. Egalarini urgan shaharning maşini. Ana ikkilamchi kredit pa. Bartel yo'q. Naqd ham İkkilamchi kelishilgan narxda sotiladi yurtdoshlar.